Xo'p, barchaga assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Andijon moshina bozoridan bugun 11-iyul, xudo xolasa, mana soat 9 dan 3 minut o'tdi. Xo'p, bozor xudo xolasa bo'lyapti. Holatga qarab o'zlaringiz savdo qilaverasizlar. Ertalabda ham nechta nechtalar sotilib ketdi. Boshiga mana xudo xolasa 2025-yildan boshlayapmiz. Samarqand diskalarga to'g'ri qo'yib qo'ygan. Dokument qana bo'ladi aka buni? Dokumenti bo'laveradi. Xohlasa o'tkazib olsin, xohlasa generalniy qilib olsin, dokument mana shu. Dokumentda muammo yo'q. Dokumentdan. Mana aka, to'rtta diska, to'rtta yumshoq balon. Порог подножка larga to'g'ri qo'yilgan. 2025-yil, 11 ming пробег da. 11 ming. Bay bay, yashang. Mana aka, salonlarni holati, mashinani потолок qismlari полный, eshigini yoni стойка lari o'ralgan, сиденья larda yaxshi чехол lari bilan. Линолеум, rezinka deysizmi? Hop, xudo xohlasa ukam olib minishga tayyor deyapti. И propan gazda. Mana aka, ortidan ko'rinishi. Samarqand diskaga haqiqiy aka, mana Samarqand nomer 30 partiya. Stoflarimiz original holatda turibdi. Pollari ham полный шумка larga bo'lgan. Haligi tirs tirs deydigan bloger akamiz bor-u, o'shalarning viloyatidan ekan xudo xolasa. Xo'p, narxini nechi pul deymiz endi buni? Ha. Bitta yopishtirib ayting, bozorda topolmasin. Siz obunachilaringizga uka 6,5 mingga beramiz. 6500 dollarga 11 ming yurgan, 2025, краска lari toza, tayyor holatda. Faqat naqdmi? Variantga ham beraveramiz. Naqd? Bo'ylab 2,5 ming, 3 ming puli bo'lsa. 2,5 ming, 3 ming pulingiz bo'lsa, Andijon, Namangan, Farg'ona, Qo'qonga oyma oy berishga, nasiya savdoga ham beramiz, naqd pulga ham beramiz. Agar o'zingizda yili pastroq Damazingiz bo'lib, shuni yangilamoqchi bo'lib tursangiz, shuni berib, yetmaganini nasiya savdo qilib yuborsangiz ham bo'laveradi. Yashang aka, telefon nomer. 93lik 93lik 104 104 57 77. 57 77. Ushbu nomerga telefon qiling. Qolgan ma'lumotni mana akamiz o'zidan oling. Шумка ham bo'lgan shekilli. Шумка larga to'g'ri bo'lgan. Yaxshi. Mana. Buningiz necha aka? 2020. Краска si toza. Краска lari toza. 102 ming yurgan. 102 ming пробег da. Hop. Generalniy chiqadimi? Generalniy chiqadi. Hop, to'rtta o'nish diska, yumshoq balon, avtomobilni eshigini yoni, стойка, потолок полный aka, кожа larigadir, чехол larigadir yaxshi holatda qilingan, 102 ming пробег da, 2020. Mana aka, yangi наклейка si va temir metallari. Mana aka, ortidan ko'rinishi. Aka, mashinani motor мост коробка si qanaqa? Motor мост коробка si zo'r. Motor мост коробка zo'r, stoflar original holatda, panelni qarang aka. И mana pollarni ham holati. Yashang. Xo'p, narxi nechi pul bunisini? Uka, buni yaqin qilib aytaymi? Ha. 4800 dan tushib beramiz. 4800 dollardan naqd pulga kamini qilib beriladi. Variant ham 2,5 ming puli borga. Bu ham 2,5 ming puli borga narsaga chiqaveradi. 6 oydan uzog'i 1 yilgadir, ya'ni 12 oygadir, lekin oyma-oy berish sharti bilan. Berish shart bilan, eski mashinalar bo'lsa, Eski qilaveramiz, ustiga kelishaveramiz. Eski mashinangiz bo'lsa, berib, yetmaganini variant qilsangiz ham kelishamiz, naqdga olsangiz ham kelishaveramiz. Bebozor kunlari ham bemalol kelib Andijonda ishlarni bitirib ketsalar ham bo'ladi. Telefon nomer. 93lik 93lik 104 104 57 77. 57 77. Ushbu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Bunisi nechi endi aka? Bu 23 uka. E, gap yo'q. 25 dan keyin shuni olmagan ekanmizda. 23. 2023, hurmatli vatandoshlar, 125 ming пробег, краска si Краска si hari kapalar bilan eshikni o'rtasida рихтовка si bor ekan, shuni o'zimiz septirib qo'ydik. Рихтовка bor degan, ana shu рихтовка ga ukam o'zimiz пятно qilgizdirdik deyishyapti. Avtomobillarning holatlari, чехол larigadir yangi qilingan, линолеум rezinka, to'rtta o'nish diska balon, balonlar kuzgadir, ana shu qor yoqqangadir xudo xohlasa xizmatingizni qiladi aka. Постоянно yaxshi ko'k oynalar qo'yilgan. Temir metan gaz. Mana aka, paneli, poli. Stoflarimiz original holatda turibdi. 2023-yil, 125 ming пробег. Mattami aka, siz aytayotgan joy mana endi? Yo'q, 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 katta qilyapsiz, ha. Mana shu yerda. Yo'q, Bor edi, ha, mana shu yerda. O'zimiz septirib mana shu qo'ydik. kapalar bilan mana shu eshikda ozgina ozgina 5 santim 5 santidan, qisqasi, рихтовка bo'lib hali ochilib ketganda bukilgan bo'lsa, shu yerda to'g'rilab пятно qilib qo'yilibdi. Boshqa joyida hech qanaqa defekt yo'q. Xo'p, generalniy chiqadi. Narxi nechi pul buni aka? 5200 dan. 5200 dollardan kamini qilib beriladi. 2023, 125 ming yurgan. Bunga ham 2,5 ming, 3 ming puli bo'lsa nasiya qilib beramizmi? 2,5 ming, 3 ming puli bo'lsa nasiya qilib beramiz. Omadli xarid kanalidan deb aytib qo'yisham akalar, esdan chiqmasin. Bu mashinalar shu Otabek aka mashinalari. O'zingizni yili balandroq mashina pastroq bo'lsa ham kelib batil qilib yuboraveramiz. Otabek aka, assalomu alaykum. Aka, bormisiz? Charchamayapsizlarmi? Rahmat, 40 gradus issiqda qiynalmasdan. Xudoga. Salomat yuribsizmi Yaxshi, aka? rahmat. Rahmat. Vodiy bo'ylab Tohirlarga. Boringizga shukur. Vodiy bo'ylab hali ham variantga beryapmizmi aka? Beryapmiz-da. Oyma bersa bo'ldi. Oyma bersa bu. Gap so'z yo'q akalar. Bu 15 dan Qo'qon, Farg'ona. Xo'p, bu 15 mi bu? 15. Akalar, mana navbatdagi, xo'p, Damas 2015, kapalagida пятно bor, qolgan joylari toza. Generalni chiqaveradi? Generalni 9 yilga chiqaradi. Yashay. Agar 9 yilga uni ham qizdirib beraveramiz deyishyapti. Xo'p, 368 ming пробег, 2015, eshigini yoni стойка, потолок, полный кожа, сиденье da чехол, to'rtta o'n uch diska bo'ladi. Bu bir martada 9 yilga bo'ladimi yo 3 marta qilib beriladimi? 3 marta beradi. Ha, shunday dengda. Temir metallarga deb bor. Va ortidan ko'rishmi, yangi qonun chiqdimi deb aka. Boringizga shukur. 3 marta beradi. Xo'p. Mana aka. Akalar, mana salon ortidan ko'rinishi. Motor мост, коробка chi? Motor мост, коробка si zo'r. Zo'r. Narxini nechi pul deymiz aka? 4 mingdan tushib beradi. 4 mingdan tushib beramiz. 2015-yil, bitta kapalagida пятно bor, qolgan joyi toza. Подножка lariga to'g'ri bor. O'sha paytda chiqqan 15 ta super variantlaridan. Xo'p. Andijon, Namangan, Farg'ona, Qo'qonga akalar. Qancha bilan beramiz variantga buni? Beraveramiz 1,5 ming, 2 ming bilan. 1500 eng kamida puli borga nasiya savdoga kelishamiz, lekin bitta narsa, nasiya savdo narxi boshqa bo'ladi. Ya'ni hozir uni naqd pulga 4 mingdan tushib bersangiz, Bu baland bo'ladi. Ha, variantga bo'lsa, siz necha oyga olishingizga qarab 4 mingni tevasida bo'lib qolishi mumkin, lekin bir marta baraka bo'ladi, undan keyin ustiga kelib pul qo'shilmaydi. Oyma oy sharti bilan. Lekin oyma oy berish sharti bilan. Gap yo'q. Mana akamizda, Otabek akamda 2025, 6,5 mingdan ozgina o'tib beriladi. Xo'p, 2023, 5200 dan ozgina o'tib beramiz. 2020, 4800 dan o'tib beramiz. Ozginadan, ozginadan ha. Hey! Dadil dadil o'tib beraver. Otabek aka. Like, подписка ni ayamaysizlar. Boringizga shukur. Va mana akalar 15. Ashi gap. Nasiya savdo. Yo'q, aytib qo'ydingiz. Ha, aytdim aka. Mahallami mashinasi. Ha, o'zizni mahallangiz mashinasi. Lekin mashinani состояние zo'r ekan. Omadli xariddan deb bemalol telefon qiling, qolgan ma'lumotni o'zidan olasiz. 91 488 56 69 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Yaxshi. Xo'p akalar, davom etaveramiz. Ana Otabek aka mashinalari tugadi. Endi akalar ba'dan aralash taqdim etaveramiz. Qarang, navbatdagi Damas 2024, краска si toza. Dokumentga generalniy chiqadimi? Dokumentga ген доверенность chiqadi, краска toza. Yo'q, oldi oynalar ko'k oyna qilingan, шумка lariga do'l bo'lgan. To'rtta o'n uch diska, yumshoq balon, balonlar holatlar ideal holatda va avtomobilni eshigini yoni стойка, потолок, o, сиденье larga to'g'ri кожа bu ha. Mana aka. 67 ming пробег da. Порог состояние si. O, egasi ham ukam ichida deyapti. Dokumentda muammo yo'q ekan. Xohlasa. Pollari ham шумка. Temir metan gaz va salonni ortidan ko'rinishi. Aka, motor, мост, коробка qanaqa? Motor, мост, коробка lar tiniq. Narxini nechi pul deymiz? 203 ekan bu. 6 mingdan o'tib berasizmi? Chap chap beraman. 6 mingdan o'tib berasiz. Bozor narx bermadimi hali? 5,5. 5,5 ga to'g'ri ko'rdi. Bermaysizmi? Ularki naqmidi? Telefon nomer. 94 94lik 459 459 89 89 80. 80 raqamlariga murojaat qilaverasiz aka. Izboskanni mashinasi ekan. Bozoringizni bersin. Yaxshi, biz davom etamiz. Aka, bag'dagilar endi issiqda turib sal arzonroq aytyapsiz. Sizniki salqinda qimmat emasmi? Arzon. Boringizga shukur. Hurmatli vatandoshlar, davom etamiz. Navbatdagi Damas. 2023 mi bu? 2023, краска sichi? Краска lari toza. Va aka, mana avtomobilni oldidan ko'rinishi, xudo xohlasa. Ukam har bitta 9iga 3 yildan generalniy chiqaveradi deyapti. Oldi облицовка lar RS qilingan, ana shu Black Piano variantidan. To'rtta 12 широкий yumshoq balon, чашка ham chiqibdi bunga. Yumshoq balonlarda. Xo'p, va mana salonni ham ko'ring. 80 ming пробег, 2023, сиденье da чехол, стойка, потолок lar полный o'ralgan. Parollarimiz, состояния lari ham ideal holatda, lilonimlariga to'g'ri yaxshi holatda turibdi. Temir metan gazi. Stoflarimiz original holatda. Va aka, mana polni ham ko'rishingiz mumkin. Hurmatli vatandoshlar, 80 ming yurgan 2023, краска si toza. Xo'p, dokumentidan muammo yo'q, генеральный chiqadi. Motor, мост, коробка zo'r. Narxini nechi pul deymiz buni? Mana shu 5800 dollarga mana shu 3 ta nomер подарка генеральный qilib beramiz. Akalar, xudo xohlasa 5800 dollarga o mana shu nomerlariga генеральный lari bilan qilib beramiz deyishyapti. Kami ham bor-da. Yo'q, mana shu 58 ga beraylik. Ozgina sunnatiga o'tib berasiz. Jiddiy o'tib beramiz. Gap yo'q. Telefon nomer 93 93lik 255 255 55 44. 55 44 raqamlariga murojaat qilib, qolgan ma'lumotni o'zida oling. Akalar, biz dars davom etaveramiz. Mana Qo'qondan kelgan, Farg'onadan kelgan mehmonlarimiz ham bor. Bu tomonga o'tib ko'rinmaysiz. Ha, endi qarang-da. Aka, yaxshi keldingizmi? Charchamasdan. Qaysi kanal edi? Akalar, Tezkor TV. Biz Farg'onalarga borolmayapmiz. Akamiz mana Ashaqdan Andijonlarga kelyapti. Shanba bo'lib qalay bo'pti bizni bozorlar? Zo'r bo'ptimi? Layk bosib qo'ying kirib. Boringizga, akamizga o'tib, omadlidan salom deb qo'yasizlar. Biz davom etaveramiz.